Nima qiladida, bemor nafas oladi, bittadayoq ochadida nafas. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Doktor bobo, zo'rmisiz? Zo'rmisiz, Sog'ligingiz yaxshimi? yaxshimisiz? Bizlar hozir qayerda turibmiz? Bizlar Sherobod, Surxondaryo viloyati Sherobod tumanini Tuz g'orida turibmiz. Tuz g'ori, janub davosiz shifo maskanida turibmiz, Tuz g'orida. A siz bu yerda kim bo'lib ishlaysiz? Men bosh vrach bo'lib ishlayman. Bosh vrach. Ismingiz Ismim Mingliyev Hayit. Endi bu yerda bizga qiziqda, bu yerda nimaga davo? Asosiy davolanadigan Bu joy. joyda endi bu shifo maskanda asosiy bronxial astma, allergiyani barcha turlari, burun, ko'z, quloq, tomoqni barcha allergik kasalliklari, pollinoz, bronxial astma kasalligi, bo'qaq kasalligi, nerv sistemasi kasalligi, yurak qon tomir, сахар, bo'qaq kasalliklari, oyoq og'riq, bel og'riq kasalliklari yotib davolanadi. Qancha foiz odamlar davolanib, qancha foizda davolanamiz? Davolash muddati 10 kun. Bemorlarda bir kunda 2 soat, tushgacha 2 soat, tushdan keyin 2 soat kirgizib nafas oldiramiz. Bu yerdagi tuz bilan yana qo'shimcha kompressor bilan tuzni puflatib, tuzlari o'sha yod bromga boyitilgan tuzlarga qo'shimcha добавка qilingan. Buni parlantirib bemorlarga shu yerda nafas oldiramiz. Bemorlar 2 soat, 2 soat nafas olganda shu tuz ionlari bemorlarda nafas yo'liga o'tib, nafas yo'lida yopishayotgan balg'amlarni ajratadi. Eritib, lizis qilib, ajratib tozalaydi. Ana shunisi bilan foyda qiladi. Davolash muddati 10 kun. Endi bu joyda qo'shimcha bu tuz g'oridan tashqari bu yerda fizioterapiya muolajalarini oladi. Maxsus o'sha nafas sistemasi, allergik astma kasalliklariga mos keladigan fizioterapevtik muolajalar bilan davolanadi. Shu yerda o'zida qo'shimcha laboratoriya qilib, kasalliklarni sababini aniqlab, o'sha sababiga qarab shu yerda qo'shimcha muolajalar yana olib boriladi. Rahmat. Davosi shunday. Rahmat.